Hozirgi kunda eng mashhur desertlardan bittasi San Sebastian cheesecake. Bugun dasturxoningizda ichimizani tvorojni sir bilan qaymoqni 1 minut ko'pirtirib olamiz. Tuxumni chaqib, yana 3 minut ko'pirtiramiz. Umumiy hisobda 4 minut bo'ladi. Saxrni pudra, kraxmal, ozgina vanilin, limon sedrasi va limonni bir roz siqib olsang, yana ham mazaliroq. Men dumaloq qolipdan foydalandim va chetlarini ichini pergament qilib oldim. 180 gradusda 50 minut atrofida duxovkaga yuboramiz. Duxovkaga qo'yishdan oldin bir roz shunaqa urib yuborishingiz kerak. Pishganda juda ham baland ko'tarilib, mana shunaqa liqillab turadi. 4 soat, 5 soat xolodilnikda ozgina ushaganimizdan keyin o'zini qolipiga kelib sal cho'kib qolgan bo'ladi. Bu norma hisoblanadi. Ishtahangiz hozirdan ochilgan bo'lsa, like va kommentariy kutib qolaman. Bilasizlar, bu men uchun motivatsiya bo'ladi. O'rtog'ingizga ham yuborib qo'ying. Gramajlarini videoning tagida yozib qoldirdim. Bittada qilganingizda shunday o'xshaydi. Qo'rqmasdan obязательно qilib ko'ring. Aynan men retseptim asosida tayyorlab ko'rganingizda bittada o'xshab chiqadi. Ishonavering. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Olinglar.